Aka sizlarga qimmat deyshi, nima bu topiga? Bizda qimmat emas, bizda xudo xolasa darvozalarimiz talabga javob beradi, ko'rishlar mumkin, ovozlar ham chiqmaydi. Tufta ish qilmaymiz aka. Biz garantiya beramiz, javob beramiz. Kraskasiga 5 yil garantiya beramiz. Aka, hammada aksiya bo'lyapti. Sizda nimaga aksiya yo'q? Shundan boshlaylik. Assalomu alaykum. O'zi bizdagi narxlar o'zi o'sha hamma aksiya deb turgan narxdan ham past arzon bo'lsa kerak aka. O'zi arzon narxda qilinadi. Aksiya, endi odamlar qiziqtirish uchun aksiya qilmaymiz. O'zi bizning narximiz doim aksiyaga o'xshaydi aka. Endi arzon deganda ham haligi tufta narsa qo'ymaysiz, sifatli qo'yasiz. Yo'q, aka, polni yetgan material qo'yiladi. O'zi bizni darvoza olganlar hammasi bilishadi aka. Birinchi marta emas. Doim endi internetda bo'lganligimiz uchun o'zi odamni aldashdi, kerak ham yo'q, unaqa narsa bizga ham yoqmaydi o'zi. Ha, ha. Bo'lgan narsani aytamiz, keyin narxini unaqa qimmat qilib boshqa qilinmaydi o'zi o'rtacha. Ha, narxda qilinadi. Aka qarang, agar boshqa bilan solishtirsak, qimmat bo'lsa-chi? Yo'q, bemalol solishtirishaveradi aka. O'sha yerda yetilib turgan darvozalarda hozir o'sha hamma darvozachilarga solishtirish arzon bo'lsa, arzonga lekin qimmat emas aka. Pashti bir xil bo'ladi, pashti arzonroq ham bo'ladi aka. Ha, xo'p aka, birinchi qatdan boshlaymiz. Mana shundan boshlaymizmi? Mana shundan boshlaymiz. Xo'p, necha pul bu? Necha razmer, nimalar tayyorlangan? Aka, bu darvozamizni egalari o'zlari Rossiyada turib zakaz berishgan. Bu Andijonga ketib turgan darvoza aka. To'xtang. Rossiyadan turib zakaz bersa ham yasab beraverasiz. Shunga ham kelish olaylik. Ha, aka, umuman shu butun dunyo bo'yicha telefon qilinsa yasab beraveramiz aka. Ha, ya'ni dicha gapingiz bo'lib qo'ydim. Sababi kimdir Koreyada, kimdir Turkiyada, kimdir Qozog'istonda. Demak, sizga pulini tashlaydi, uy yo'q olib o'rnatib berasiz 100%. Kelishib oldik. Ayting endi aka. Keyin aka, zakalat masalasini ham aytib ketdik. Boshida ko'pchilik o'sha qazdir ustalar 50%, 30% deydigan, bizda unaqa narsa yo'q aka. Shu imkoniyat boricha berishadi zakalatni. 200 mingmi, 300 ming, endi musofirchilikda yurganlarda juda ko'pchiligi bir oydan keyin shunaqa oylik olishar ekan-ku. Hop. Masalan, bizga zakalatni o'sha 200 mingini ber, ochertga qo'shtirib qo'ysa, oyliklari chiqquncha tayyor qilib qo'yaveramiz. Bizda 50% ni bersangiz, keyin boshlaymiz degan narsa yo'q masalan. Ha, zo'r bo'ldi. Shunaqa ham ishonib qilinaveradi. Keyin aka, Qirg'izistonlargacha, shuni aytaylik, qo'shni davlatlarga. Qo'shni davlatlarga hamma chegaragacha dastavka bor aka. Ha. Tojikiston, Qirg'iziston. Aya, kelish bozib pulini bersa, bola o'rnatib ham berasan. Endi demak, demoqchimanki, o'sha sizni ketadigan vaqtingizga ham pul bersa, agar o'rnatib ham berasizlar, mabodo. Aka, hech borib o'tib o'rnatib bermadik. Faqat endi o'sha chegaragacha olib borib beryapmiz, o'zlari olib o'tib o'rnatishib olyapti. Lekin chegarada olib o'tib berishsa, o'zimiz olib o'tib, o'zimiz o'tib o'rnatib beraveramiz aka. Gap unga kelishsa bo'ladi. Bo'ladi. Endi bir qator so'rab qo'yamiz aka. Albatta. Gap yo'q. Nima bu narxi, necha pul, nechiga necha? Darvozamiz birinchi razmer aka, 290 endi. Bo'yi 370 bo'lgan, tepada ochilmaydigan promogi bor. Endi bu o'rnatiladigan darvoza bo'lganligi uchun tepasini olib chiqmadik aka. O'z bittagi hammasi shu bitta videoga olib deb to'xtab turibdi xolos. Hammasi o'sha sizning kanalingizdan olingan, shunaqa aykallar yetdan betdan zakaz berishgan, ko'rib hammasi o'rnatib yuborilar. Bitta reklamaga darvoza yo'q aka. Ha, yana shuni aytib qo'yganmiz, yaxshi bo'ldi. Akalar, bilmadim, boshqa videolarda bu gapni gap aytganmanmi, yo'qmanmi, bilmaymanu. Bu akamizni haqiqatda ishi zo'r. Avvalambor men o'zi videodan yaqinroq qilib ko'rsataman, xudo xolasa va mana hamma qo'yib turgan darvoza bu haligi reklamaga emas, mana uylarda, xonadonlarda turibmiz. Ya'ni o'sha egalariga boradi, sizlarni o'rnatasiz. Bugun erta keyin mana shu videodan keyin. Aka, shu iltimos qilib ushlab turibmiz. O'sha YouTube g'avolaylik akalarda o'zlari ham rozi bo'lishdi. Shu ertadan hammasini o'rnatdik. 5-6 kun ushlab turilibdi endi aqbaqa. Aka, shunaqa. Hop, narxi necha pul mana shunisi? Bu darvozamizdagi 1 kvadratni 700 ming so'mlik holat. Hop. Reflonga list deyiladi aka. Mana bu chekka profillari ham, qovurg'a profillari ham bir xil profil ishlatamiz. 1.5 qora profilda ishlatamiz aka. Masalan, chekkasini o'zi qalin ichlariga yuqa qo'yilmaydi. Ha, bir xildan bir xilda. Ha, ichiyu tashi bir xil bo'ladi aka. Taglari keyin hammasi darvozamizni arzoniga ham, qimmatiga ham tagi shivillar qo'yiladi aka. A, profil qo'yilmaydi. Umuman profil qo'ymaymiz. Shuni ham aytib qo'yaylik. Keyin zamoqga ham o'sha arzon darvozaga ham o'sha zubr zamoq qo'yiladi aka, o'rni ochilgan. Qimmatiga ham shundan qo'yiladi. Sababi endi odamlar juda ko'p kirib chiqadigan narsa asosan shu eshik bo'lganligi uchun zamok ko'p buzilib qoladi. O'sha uchun faqat shu zamokni ham yaxshisini keyin tagi ham ko'p yerda profil chirib ketganligi uchun hammasiga shivillar qo'yyapmiz. Hammasiga qo'yib beryapsiz. Hammasiga, arzoniga ham, qimmatiga ham. Mashina necha pulga tushgan endi hisobda? Aka, bu 7.5 million bo'lgan. Qayerga ketyapti bu? Bu Andijonga ketyapti. Andijonga. Abduvohid degan aka uyiga boradi. Abduvohid degan aka, ay ko'rib qolsangiz, meni uyimga o'rnatdi, yo o'rnatib berishar ekan deb yozib qo'yinglar. Xo'p, bu qatga nechiga necha bu? Bu darvozamiz aka Farg'ona o'zimiz Rishton tumaniga o'rnatiladigan 1.5-2 qavatli darvoza aka. Endi 3.5, bo'yi ham 3.5 metr bo'lgan.
egalari 3 metr ochiladigan qilib bering deganligi uchun tepasi 3 metr ochiladi, mana tepa 45 sm joy tepaga o'tadi buni. Mana shu tepaga tushadi. Mana shuni ham faqat yerda turib turibdi. Bu ochilmaydigan joy ekan. Bu darvozamiz yarim 2 qavatli deylar. Mana bu o'z gulli bo'lib ajrab turgan joylar 2 qavatli bo'ladi ekan. Ovozlangan. Ha, shunchalik bo'lgan mana shu. Profillari zo'ri bo'pti aka. Juda chiroyli chiqdi. Ko'pchilikka ma'qul kelyapti turgan darvoza aka. Mana mana uzoqroqdan ko'rsataman, keyin screenshot qilib o'zlaring tashlab olaverasiz. Screenshot qilib olsalar ham bo'ldi. Aka, bu profillari 1.5, stoykalari 1.7 bo'ladi. 8x8 profil qo'yiladi. Ana shunga qanday berasizlar? Kvadrat 850 ming so'mdan 3.5 ga 3.5 razberga 10.5 million so'mga tayyor bo'lgan darvoza. Aka, qarang, yana bitta narsa qolib ketyapti. Dastavkamiz qachon bo'lyapti? Butun O'zbekiston bo'yicha qanaqa bo'ladi? Butun O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichida aka bu narxlar ichida. Faqat o'rnatib berishi Vodiy bilan Toshkent bo'ylab o'rnatib berishi ham ichida bu narx ichida. Voha tomonlarga faqat dastavkasi ichida. Dastavkasi ichida. Aka, bu vaqtlaring bo'lmaydi borgan. Yo'q, vaqtimiz bo'lyapti aka. Ko'pchilik endi har xil vaziyat bo'lib qolyapti-da. Bizda aka o'zimizda katta texnika yo'q-da. Bitta mashina to'lsa kiyib boryapmiz. Shu 1.5 oycha kutib qolishadi biz aka. Lekin o'zimizda kutib o'raman deydiganlarga bor o'rnatib beraveramiz. Bo'lsa 15 kun 20 kunda menga zaril deydiganlarga shu narxni ichida yuklab berib yuboramiz. O'zlarida o'rnatib olishaveradi. Endi Ixtiyor aka biz narxiga qimmat etib borib o'rnatib beramiz deganimiz yo'q-da. O'zi hamma videoda aytilyapti. Narxi o'zi arzonroq aytiladi. Dangaliga boricha bo'lyapti. Ha, shunaqa endi masalan qanchadir qo'shib turib borib o'rnatib berish ham ichida deganimiz yo'q aka. Ha, u ham to'g'ri aka. Gap yo'q. Endi mana yangi fason turibdi aka, bu vaqti chiroyli chiqibdi. Mana ko'zdan jimir-jimir o'tib ketyapti. Mana o'zingiz ko'ringlar, yondan qanaqa ko'rinyapti, to'g'ridan qanaqa ko'rinyapti. Endi svetimizni yoqib ko'ramiz mana. Va bilesin, qaranglar bilesin. Aka, bu nechi pul qatga tayyor bo'lgan, nechiga necha? Xo'p, bu darvozamiz Furqat tumaniga, Farg'ona viloyati Furqat tumaniga tayyor bo'lgan darvoza. Bitta eshiklari ham bor aka, mana o'sha Chorvoq tomonga o'tadigan eshiklar. Ha, mana eshikchasi. Ikkov bir xil qilib tayyorlab bering dedi egalari. Bu darvozamiz aka aylana korobkasi shivillar bo'ladi. Aylanasi, tepalari pastlari. Bislari 1.8lik bo'ladi. Mana bu joylari ham aka list bo'lgan buni, mana bu joylar. Endi xolasa olib kelib, xolasa necha uyga ham qo'yib beraveramiz. Bu list bu. Ha, list baquvvat chiqqanligi uchun list qo'yib berdik. Kvadrati 1 million 300 ming so'm bo'ladi. Eshikchasi bilan 18 million so'mga tayyor bo'ldi. Ha, eshikchasi bilan 18 millionga tayyor bo'lgan. Shunaqa. Zo'r. 300 ming so'mdan aka. Ha, buni ham ammo bu qo'l mehnati. Aka, bular ruchnoy robota, mana bu chekkalariga ham, ikki kekkalarda ham qalinni qo'yilgan. Aka, polni bular profilchalar, bular emas. Aka, yana bitta savol bor. Qo'l mehnat necha kunda tayyor bo'ladi? Pechat necha kunda tayyor bo'ladi? Aka, pechatli darvoza bizda juda kam. Pechat darvoza kam yasaymiz. Pechatlar bir haftada tayyor bo'ladi. Ha. Qo'l mehnatlar aka 15 kun bilan 1 oy o'rtasida bo'ladi. Ha, o'shani aytib qo'ygan yaxshi-da. Issiq jonimizda aka bir narsani labs qilib qo'yadigan ish emas biz ishimiz. Bir kun u tomon bu tomon bilan iloji boricha vaqtroq olib borib o'rnatsak o'zimizga ham yaxshi. Ataylab ko'proq pul topasizlar. To'ppa to'g'ri. To'ppa to'g'ri. Keyin yana bir narsa aka, shu darvozani kimgadir shu ko'rinishi ma'qul kelsa, Ixtiyor aka narx qimmatli qilib qo'yapti-da kimgadir. Xo'p, xo'p, xo'p. Xuddi shu ko'rinishini o'zgartirmagan holda narxini arzonlashtirsa bo'ladi aka, bu darvozalar hammasini ham. Ha, ha. Masalan, shu ko'rinish o'zgarmaydi-yu, lekin narxi arzonlashaveradi. Ha. Shu materiallar ozgina yupqalashadi aka. Masalan, profillari, listlari, ishlatiladigan kraskasi, hamma narsasi ozgina arzonroqda ishlatilinaveradi. Shu odamda pul yetadigan darajada qilib beraveramiz. Misol 18 million bo'lsa 14 larga shunaqa tushaveradi. Sekin yupqa deganda to'g'ri narsani aytyaptilar. Haqiqatda mana premyerni tushuntirib beray, mana oddiycha. Ikkilik bo'lsa unga birlik qo'yish mumkin, to'g'rimi? Ha, shunaqa shunaqa. Mana shunaqa nimasi ichiga qarab. Listi 1.8 bo'lsa aka 1.5 yo 1.3 qo'yilishi mumkin. O'sha narx tushaveradi yana. Narx ko'rinish turaveradi. Ko'rinish bir xil turaveradi. Ha, masalan, lazer listli joylari ham, masalan, orqalisi ham, oldidagi lazer ham 1.8 da aka. Masalan, shular ozgina yupqaroq ishlatilinadi. Zo'r gap bo'ldi. Gashni yaxshi ham aytib qoldingiz aka. Xo'p, bunisi necha pul endi bu? Aka, bu o'sha reflonka listli darvoza bu. Hozir trendda bo'lib turibdi. Juda ko'pchilikka narxi ham ma'qul kelgan, o'zi ham ma'qul kelib turgan darvoza. Kvadrati 700 ming so'mlik. Yana 3.10, bo'yi ham 3.10 bo'lgan, 7 million so'mga tayyor bo'lgan darvoza. 7 million so'mga tayyor bo'lgan, vodiy ichida o'rnatib berishadi. Toshkent bo'yicha ham o'rnatib berishadi. Vodiy va Toshkentga cho'ray ekan. Qolgan vohaga mashinalar yo'li uchun faqat dastavka qilib yuborishar ekan. Agar biror oycha kutib qolaveraman desalaring, o'sha biror oyda to'plab turib, agar olib borib o'rnatib berishlaring ham mumkin ekan. Albatta. Faqat u jicha kutilgan holatda, o'sha kvadratni 700 ming so'm, ko'pchilik tushunmayapti ham aka. Aka, o'sha 1 metrga 1 metr bo'ladigan joy shu 1 kvadrat. Hisoblanadi. Voha tomonlardan telefon qilib qolishsa, bir xil joyda endi biz o'sha kvadrat qanaqa deb savol berib qolishyapti. O'sha 1 metrga 1 metr joyi 700 ming o'sha kvadrat bo'ladi. 1 metrga 1 metr joyi shu 1 kvadrat hisoblanadi. Ha, zo'r aka.
Hop, endi mahnani istiyim mana, mashinani ham ko'rsataylik mana. Bu aka Andijon Shahrixonga ketyap turgan darvoza aka bu. Aha. O'zlari bu aka ham Umidjon aka Rossiyada turib zakaz berishgan. Bu ham yarim ikki qavatli darvoza deylar. O'zi ikki qavatli joyi ajralib turib, ixtiyor aka. Aha. Bu joylari ikki qavatli bo'lgan. Orqalisi 1.8 lik. Bu joylari ikki qavatli bo'lgan. Keyin fasonni ham zo'r tanlashibdi aka. Ha, juda chiroyli chiqdi, xudo xolasa. Glansiv yiqib, lak sepib bering deganligi uchun yaltiratib, lak sepib. Ya mana aka, yiltirash shunaqa ko'rinyapti aka. Bir yaqinroqdan ham ko'rsataman aka, yiltirashini qaranglar mana. Nur berishini qaranglar. Endi qani aka, yana bitta narsa, tepasini ochiqli ham qilib beraverasiz, lekin yopiqli ham qilib beraverasiz. Shuni kakraz mana ochiqlikda turibdi, mana narigisi yopiq turibdi, shunga ahamiyat beringlar. Razmeri aka 4 ga 4. Ha. Eni ham 4, bo'yi ham 4, kvadrati 950 ming so'm. Hop, 15 million so'mga o'sha Andijonga borib o'rnatiladigan darvoza. Ha, 15 millionga Andijonga borib o'rnatib berasiz. Mana orqamda turgancha aka. Aka, bu listli 2 qavatli darvoza. Hop, Jizzax viloyati Baxmal tumaniga ketyap turgan darvoza. Bu ham zo'r chiqdi, naqshlan, qani chiroyliligi. Ha, bu teskari arka fason deyiladi. Ha, ha, ha. O'sha teskari arka. Bunda orqalisi ham, oldilisi ham 1.8 lik bo'lgan. Chekkalari aka o'sha vibra bilan mustahkamlangan. Ha, vibrani ham ko'rsatib o'taylik, mana mana vibrani mana. Vibra bilan mustahkamlangan. Ha, chekkalarda ixtiyoriga suv to'planmaydi, vibra ichi to'la narsa bo'ladi-yu. O'shaning uchun chirilmaydi, xudo xolasa yaxshi xizmat qiladi. Ha, ha, ha. Aka, keyin kraskalarga qancha garantiya bo'lyapti? Aka, 5 yil kafolati bor kraskalarni, usti yopiq joyda tursa. Ha, ya'ni shuni aytib qo'yaylik, usti yopiq joyda tursa. Ha, endi hali masalan usti ikkita devorni o'rtasiga ham darvoza o'rnatib beryapmiz-da endi. Ha. Tepasi keyin 1 yildan keyin yopaman, 2 yildan keyin yopaman deydiganlar bo'ladi. Ular endi turaveradi-yu, lekin pastyan suvda, yomg'irda tursa hech qanaqa qalin narsa chidamay qoladi. Aka, lyuboy narsa chiriydi. Lyuboy narsa, u vechniy narsa yo'q bu dunyoda. O'shani ham tan olgan yaxshi bo'ldi. Aka, xo'p, endi bundan tashqari bu taraflarda turib, keling endi. Ma'lumotlarni ham ko'rsatib o'tmasak bo'lmaydi aka. Xo'p, bular qanchadan narxlari? Necha pul bo'lyapti? Aka, bular ham aka ikkovi ham ikki qavatli darvoza, yarim ikki qavatli deyiladi. Mana bunisini endi juda ko'p ustalarimiz ham yasayapti, ham ko'pchilikka ma'qul kelib turgan darvoza. Xo'p, bu darvozani o'zi rosa bir nima paytda shu 1 million 200 000, 1 million 300 000 ham qilingan. Hozir shu holati 1 million 100 mingdan qilib berilgan. Aha. Orqalisi ham, oldilisi ham 1.8, aylana korobkasi shiviller bo'lgan. Ha, ha, ha. Agar chekkalari profil bo'ladigan bo'lsa 1 million so'm qilib berilaveradi. Buni ham, ha? Shunaqa. Zo'r aka. Xo'p, endi mana ichi. Aka, bu ham 2 qavatli. Mana ajrab turgan joylari 2 qavatli bo'lgan o'zi. Bu ham fasoni chiroyli ko'rinarganga, bu ham zo'r ko'rinar ekan. Ha, bu ham aka ko'pchilikka ma'qul keladigan darvoza. Ortiqcha bir nimasi yo'q, bagat chiqadigan darvozamiz. Bu stoykalari profil 1.7 lik 8 ga 8dan qo'yib berilgan, kvadrati 1 million so'mlik holat ekan. 1 million so'mda kvadratini qaytarib o'tamiz. Ya'ni 1 metrga 1 metr 1 kvadrat hisoblanadi. Bitta kataycha 1 metrga 1 metr 1 kvadrat hisoblanadi. Ashinga yaxshiroq ahamiyat beringlar. Hozir videoni boshlayotib o'tganimizda 3 ga 3 9 kvadrat bo'ladi. Ha'g'i chiqaveradi. Aka, endi bundan tashqari mayoqda so'rilar turibdi. So'rilarimiz qanaqa bo'ladi? Necha puldan bo'ladi aka? Aka, bu so'rilar hammasi qalin materialdan bo'lgan, 2.5 ga 3 razmerda bo'lgan so'ri ikkovi. Ha, ha. 2.5 ga 3 razmerda bo'lgan. Mana bu stoykalari ham 1.7 lik qalin profildan bo'lgan, 8 ga 8 qo'yilgan. Aha. Kattasida. Mana bular 6 ga 4, 1.5 bo'lgan. Ho, necha puldan tushadi bu shunday? Aka, bu 5 milliondan ozgina tushib beriladi. Taxtalarni qotirib, tayyor bo'lish endi aka. Taxtasi bilan, shuni ham aytib o'taylik. Taxtasiz 4 million so'm shu holat. 4 million so'm taxtasi. Ha, bu narx ichida vodiy bo'ylab dostavkasi bor aka. Ha. Voha tomonlarga kelishlar. Kelishinglar. Aka, keyin kakras eski soldingiz vohalarga. Buni qanday olib boramiz desa, yayib ochib bo'ladimi? Bo'lgakali, bo'lgakali qilib beriladi u tarafga. Ha, unga bemalol. Xohlagan paytda yechib qo'yadigan bo'ladi. Qishlarda ham hali xohlagan payt bo'shatib, xotira olib qo'yib, foydalanadigan payt yana qo'yib olaveradi. Aka, so'rilar demay, dastavkasini kelishilsa bo'ladi. Aka, xo'p, kachalaklarimiz qanaqa bo'ladi aka? Aka, bu kachalak hozir yarim tayyor holatda bo'lib turibdi. Kraskasi, tepalari, xullas tayyor qilib, hamma o'tiradigan holatda qilib berishimiz aka 3 million so'm ozgina tushib beramiz aka. Ha. Vodiy bo'yicha dastavka qilib beramiz shu narxda. Mana shuni. Ha. Bu kachalaklar 2.5 million so'mligi ham bor, 5 million, 6 millionliklari ham bor. Bu o'rtacha holatdagisi hozir 3 million so'm ozgina tushib beramiz. Ozgina tushib beriladi. Tayyor holat. Dastavkasi bilan. Vodiy bo'yicha dastavkasi bilan. Keyin ichida taxtaslari bilan bo'ladi. Ha, tayyor, hamma yo'q aka. Zo'r kraska hamma yo'q ichida bo'ladi. Ha, tayyor holat. Bo'ldi aka. Keyin qarang aka. Xo'p, bu yerda hammasini ko'rsatyapti. Siz qani, bitta narsaga kelishib olaylik. Bu o'zi olib sotarkan deyishmasin. Ya'ni sexingizni borib ko'rsatsak bo'ladimi? Bo'ldi, bo'ldi, ixtiyor. Aka, o'sha uch ko'prikda sexingizni borib ko'rsataman. Ketdingmi aka? Bo'ldi. Akalar, videoda o'tkazib yubormay turasizlar. Endi sexga qarab ketdi akalar. Do'stlar, mana sexga yetib keldik. Bugun juma, keyin juda shamol bo'layotgani uchun
akalarimiz dam qilishibdi. O'zi har juma ko'proq dam olishar ekan. Mana shu sex. Ko'rib turibsizlar, zakazlar tayyor bo'lyapti va undan tashqari mana bitta har xil zakazlar bor. Bularni ham endi Qobil aka endi narx-navosini aytib o'ting, qat-qatga tayyor bo'lgan. Narxlarini ayting. Assalomu alaykum. Seximizga xush kelibsizlar. Bu darvozamiz Qo'qon shahriga tayyor bo'lgan. Xudo xolasa bu darvozamiz esa Uchko'prik tumaniga. Uchko'prik tumaniga tayyor bo'lgan. Narxlari necha pulda mana shular? Bu darvozamiz metr kvadrati 700 ming so'mdan boshlanadi aka. 750 ming so'mlik ham bor, 650 ming so'mga tayyor bo'ladigan holatlari ham bor. Ha, 650 mingga tayyor bo'ladigan holatlari ham bor. Qaysi qatga bu tayyor bo'ldi? Bu darvozamiz esa Oltiariq tumaniga tayyor bo'ldi bu darvozamiz. Bu darvozamiz 1 metr kvadrati 1 million 200 ming so'mdan. Hozirda trendda o'tirgan darvozamiz. Aka, sizlarningcha qimmat deyshi, nima hisobiga? Yo'q, bizda qimmat emas. Bizda xudo xolasa darvozalarimiz talabga javob beradi. Ko'rishlari mumkin, ovozlari chiqmaydi. Tufta ish qilmaymiz aka. Biz garantiya beramiz, javob beramiz. Kraskasiga 5 yil garantiya beramiz. Sababi garantiyali yaxshi narsa. Garantiyali yaxshi narsa har doim qimmat bo'ladi aka. U narsa yo'q. Kimdir aytadiki, qimmat qilyapsan dedi. Kimgadir arzon bu darvozalar, kimgadir qimmat. Kimgadir qimmat. Gap yo'q. Mana yonda ham ko'rsataylik endi. Bunisida hech bir qatga tayyor bo'ldi. Bu darvozamiz esa Oltiariq tumaniga tayyor bo'lgan bu darvozamiz. Oltiariqqa tayyor bo'ldi. Bu darvozamiz. Bu darvozamiz 1 metr kvadratini 700 ming so'mdan qilib tayyorlab berdik. 700 ming so'mdan tayyorlab beryapsizlar. Bu darvozalarimiz ertaga kelsalar qolmaydi. Xudo xolasa bugun videoga olish uchun tayyor bo'lib turibdi. Ha, bugunda sotilib ketiladi. Endi akalar, adresini yaxshilab tushunib olinglar. Mana bu taraf Bog'dod. Bu taraf Qo'qon yo'nalishi, ya'ni uch ko'prikda turibsiz aka. Ha, uch ko'prik. Atmetkasi, ya'ni ana metanning yonida, mana metan bor, sariq metan deyiladi. Sariq metan. Yonida, yo'qsa, u yerda radar bor edi, ko'pchilik biladi, radarning yonida. Endi Qo'qon bo'lsa ham. Mana yo'l bo'yidagi ko'rib turishlar mumkin, kargo nimalar sotilyapti. Ha, skuterlar yonida, darvozalar. Akalar, mana sexga kelasizlar, mana Tojikistonga tayyor bo'layotgan darvozalarimiz bor bu yerda. Ha, mana Qirg'izistonga qo'shilib Qirg'iziston Respublikasiga tayyor bo'layotgan darvozalarimiz bor. Aka, mana qatga tayyor bo'ldi. Bu aka darvozamiz shu Uchko'prik tumanining o'ziga sotildi bu aka darvozam. Shu holati 10 million so'mga sotildi. 10 million so'mga sotildi. Bu darvozamiz buri 8 listdan tayyor bo'lgan. Bu oniga bu oldidagi listda 1.5 qavatli darvoza, bunisi buri 2lik listdan tayyor bo'lgan. Aka, so'ri rangini ko'rishlar mumkin, o'ta chiroyli darvoza. Aka, so'ri qatga tayyor bo'ldi deysiz? So'rini bu Uchko'prik tumanidan zakaz berishni tayyorlab berdik. Yana kimgadir shunaqa so'rilar kerak bo'lsa tayyorlab beramiz. Yo'q, hozir Qirg'iziston deyapti o'zi. Qirg'izistonga qat nima tayyor bo'ldi? O, Qirg'izistonga o'zi. Narigisimi? Qirg'izistonga mana buni ko'rsatib boramiz-da. Bitta. Ha, bu ham Qirg'izistonga tayyor bo'lyapti. Mana. Va, Qirg'izistonga qatiga ekan, xabaringiz bormi? Qirg'izistonni o'shdi o'ziga. O'shdi o'ziga. Ha. Bu darvozamiz Andijonga tayyor bo'lyapti aka. Aha. Andijon Qorasuvga tayyor bo'lgan darvozamiz aka. Va, rosa burchagiga ekan u Qorasuv. Andijonning Qorasuv shahriga bo'ldi. Gap yo'q. Akalar, mana xullas vodiyni qatidan bo'lishidan qat'iy nazar bemalol zakaz berolasizlar, endi ish ketayotgan jarayon. Agar mana so'rimiz tayyor charm holatda, tayyor yarim tayyor holatida bu. Buni bitta ishqalab turib, kraska sepib chiroyli qilib beramiz aka. Bo'ldi o'shanda. Taxtalarini ham qo'yib, chiroylab, kraskalab, laklab, chiroylab cho'tki qilib beramiz aka. Kraskalangandan keyin yana ham ochib beramiz. Akalar, ko'rdilaring, adresni yana tushuntirib o'tamiz. Bu taraf Bog'dod yo'li. Bu taraf Qo'qonga yurish, ya'ni o'rtada uch ko'prikda metan zapravkasining yonginasida lokatsiyasi. Agar to'liqroq aka lokatsiyasini tashlab bering desalar, akalarimiz o'zi Telegramdan yana tashlab yuborishadi. Bemalol zakaz berishlari mumkin. To'g'ri, bularda sal qimmat bo'lishi mumkin, lekin hamma yo'qda toza butunini qo'yishyapti. Shunga ham ahamiyat beringlar. Endi hamma joyda xalqi birovni yomonlamaymiz, lekin bularda sifat o'shanga yarasha bo'lyapti. Yaxshilar ahamiyat berasizlar va zakazni o'shanga qadar beraverasiz akalar. Qo'limizdan kelganda sizlarga ma'lumot yetkazib, albatta yoqqan bo'lsa like tugmachasini bosib, do'stlaringizga podlistsa qilishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ko'rishguncha deymiz akalar.